Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yulduz Usmonovani man haqiqatdan sevishingizni isbotini ko'ryapman-da. Har kuni qo'l ushlashib kelasizlar. Har kuni тренировка dasizlar. Motivatsiya olsa bo'ladi. Siri nimada buni, aka? Siri nimada? Sirni yaxshi ko'rishda. Million millionlar ichida topganim. Yulduz opam eng yaxshi taraflarini aytib bering. To'g'ri gap. To'g'ri gap. Dasturxonga bitta o'zi o'tirmaydi. Man kelmaguncha ovqat ham yemaydi. Baribir nima deydi, kichkina nonni ham olsa ham bunday birinchi manga beradi. Qoyil. Qoyil. E'tibor. Aytdimi, e'tiborda. E'tibor, ishonch. Yerni joyiga qo'yish kerak. San mana shunda odam Nima uchun bo'ladi. keldik? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ahvolni qaranglar, o'rtoqlar. Shu ko'zimni ocholmayman. Eng ochganim shu bo'lyapti katta. Bugun вообще battar shishib ketdi. Har balo qildim, hamma irim-sirimlarigacha qilib tashladim. Ip bog'la deyishdi, bog'ladim. Igna tekkiz deyishdi, tekkizdim. Har balo qilib ko'rdim. Bo'lmayapti. Bu gumuchasi ham yorilib qo'ya qolmayapti. Nima qilamiz endi, olib qo'yganmiz xizmatlarni, очки da o'tkazib kelamiz de. Hecham bunaqa narsa bo'lmadi shu yoshga kirib. Bilsanglar, yuboringlar nima qilishdi. Ko'z doktorga bordim, мазь, tomchilar, dorilar yozib berdi. Но результат пока yo'q, battar shishib ketyapti.